Hammaga assalomu alaykum, jigarlarim, qandaysizlar? Charchamasdan bo'lyaptimi? Onasini hamsin soqqalarni bosyapsizlarmi, jigarlar? Xo'p, 6 million so'm depozit qilganmiz. Mana shuni maksimalniy ko'tarishga harakat qilib ko'raman, jigarlar. Xo'p, Telegram kanaliga o'tib olishinglarni maslahat beraman, jigarlar. Telegram kanalida, jigarlar, kupon ekspress hammasi bor. Mana kuponlar qaranglar, o'tganini qaranglar, onasini hamsin. Live kuponlar hammasi tashlab boriladi. Mana live tashalgan, или bu yoqda o'tgan, yana tashalgan, yana o'tgan, jigarlar. Nima deyapti bu, onasini hamsin? Maksimalniy hammani plyusga olib chiqyapman, jigarlar. Kunda mana bo'ladigan o'yinlarni ham tashlab boriladi, jigarlar. Xo'p. Mana bitta noldan o'rganmoqchilar uchun mana noldan o'rganish bor. Shuni bosasizlar, jigarlar, xohlagan videolarni ko'rib, jigarlar, o'rganib olishinglar mumkin. Xo'p, pul yechishda muammo bo'lmaydi, pul chiqarishda muammo bo'lmaydi, depozit qilishda muammo bo'lmaydi. Hammasi o'rgatib qo'yilgan. Bonuslar APKlarga kirsalaring, jigarlar, hamma bonusli APKlarimiz bor. Взлом langan versiyasiz, jigarlar, qaranglar. Xo'p, Linebet bundoq qilsanglar Android uchun, bundoq qilsanglar iPhone uchun bemalol yuklab o'ynashinglar mumkin, jigarlar. Promokodimiz ekranda yozib qoldirilgan. Nos 77. 6 million so'm depozit qilganmiz. 800 ming so'm promokoddan o'tganimiz uchun bonus qilib qo'shib beryapti, jigarlar. Xo'p. Endi bu pulni ko'tarib ko'ramiz maksimalniy. Xo'p, 75 ming so'mdan ketdi. Birinchisida пока oqdi, jigarlar. Xo'p. 75 ming minus bo'ldi. Xo'p, qani ikkita, uchta. Yaxshi, bizaga bitta такой 6 koeffitsient kerak. Zo'r bilan 838 ming. Bittada, jigarlar, bittada olib chiqib ketyapman. Ko'ryapsizlarmi? Promokod kuchi просто bombada. Xo'p, mana shu promokoddan o'tsanglar, jigarlar, любой kontora 1xbet, Xparibet, Melbet, Linebet, 3-8 Star, xohlagan kontoralarni o'taverasizlar, jigarlar. Xo'p, 200ga bitta, ikkita, uchta, ikki koeffitsient, to'rtta, beshta, yana ikki koeffitsient, oltita, yettita, sakkizta, ikki koeffitsient, to'qqizta, 10 ta, to'rt koeffitsient. Xo'p, to'xtatinglar, tushuntirib beraman. Juda azartga kirib qolibman, jigarlar. Xo'p, 400 ming so'mdan bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Ber endi bitta koeffitsient. Onangni emagur, ber, сука. Ber, bitta x ber. 2x. Давай, bitta x bormi? Ko't qilma endi, блять, ko't qilma, сука. Ber x. Va onangni sikay. Bera qolgin bitta нормальный roq. Yaxshi, блять, comeback ko'rdinglarmi, jigarlar, блять? Onangni emagur, сука, блять. Гандон qiladi mana shunaqa, блять. Haromi, блять, onangni sikay. Ber kattaroq x, ber kattaroq x. Сука, блять. Qo'ttog'i bosganlar. Depozit qilib kelay, to'xtanglar, jigarlar. Depozitimizni ham qilib oldik. 30 milliongacha harakat qilmasak bo'lmaydi, jigarlar. Mana shu scratch card haromidan bitta olib chiqay, jigarlar. Qani 300 ming so'mdan boshlanishiga ketdi. Ber endi qo'ttaq, блять, onangni emagur. Ko't. Гандон. Tasha bitta x, tasha ber, блять. Ikki ham yo'q, mana buni qaranglar. Onangni sikaydi. Ikki ham yo'q, jallab. Ot qo'tag'i, блять. Endi ikki tashadi, sakkiz. Tasha endi, гандон, yana sakkiz. Ikki. Qo'toqbosh, ikki, блять. Yana ikki. Ber bitta kattaroq, ber. Ikki koeffitsient. Onangni asab buzadida, блять. Harom, гандон, блять. Давай, tasha. Olti. Tasha endi. Voy, mana. Voy, onangni emagur, baribir oldim a, haromi, baribir oldim 15 koeffitsient. Jigarlar, aytgandim, xo'p, promokodimizdan o'tsanglar, birinchi depozitlar uchun mana bonus qilib berdi. 10 million so'm depozit qiluvdim. Yana 700 ming so'm qo'shib berdi, jigarlar. Bu nima degani bu? Просто bomba degani, jigarlar. Xo'p, bitta, ikkita, uchta, to'rtta. Bitta, ikkita, uchta. Yaxshi. 96 mingdan меньше. 768 ming меньше, 7. Yaxshi, ketidan 7 ushlab oldik. Chiqamiz. Блять, 22 million so'mga ko'tarib oldik. Нормальный. Xo'p, 149, 149. 0.7301. Mayda summani yo'qotaylik. Ichala nima bo'ldi hozir? Jalab. Xo'p. Yaxshi, блядь. Ay, сука. Xo'p. Qaranglar. 247 717.8. Xo'p, jigarlar, promokoddan o'tishinglar shunaqa bonuslari bor. Aytib o'tganimdek, jigarlar, bu просто bomba bonus, просто bomba. Ikkinchi depozitda mana olib chiqib ketyapman. Jalab. Katta depozit bo'lib ketdi, блядь. Onangni emmagur. Hali ham обед da ham video qo'yganman, ko'rgan bo'lsanglar. Shuni alamini olyapti manimcha, men bilolman. U baribir, сука, promokod kuchlilik qilyapti. Xo'p, agar noldan o'rganmoqchi bo'lsanglar, jigarlar, man o'zi o'ynamanglar, man tavsiya qilmayman o'zi. Просто endi qiziqadiganlar bunaqa qiladiganlar bor, bunaqa qiladiganlar bor. O'tib noldan o'rganishlarni tashlab qo'yganman. Bemalol o'tib o'rganaverasizlar, jigarlar. Pul yechishda muammo bo'lmaydi. To'liq ro'yxatdan o'tishlar hammasini tashlab qo'yganman. Bemalol o'tib ro'yxatdan o'tib soqqani bosishinglar mumkin, jigarlar. Oy oy oy, 5 koeffitsient berib yubordi. 2 million gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p, chiqamiz, jigarlar, bo'ldi. Bundan ham chiqamiz. 22 million. Xo'p, qani Games Odyssey'da ham bitta o'ynaylik. Bu ko'tni hali, блядь, oqizib yubordi, сука. Xo'p, qaysini bosamiz? Buni bosamizda. Qaysini bosardik boshqa? Sariq bormi? Sariq yo'q. Блядь, qichitib qo'yadi, qichitib qo'yadi. Yo'q koeffitsient bilan qichitib qo'yadi, блядь. Onangni yur, yomon asab buziladi bu ko'tlarga kirsam. Xo'p, 2 koeffitsiyentimiz bor, yaxshi. Xo'p, davom etamiz. Xo'p. Yaxshi, блядь, mana yo'q yana. Qani 10, qani 10, ketidan 10 qani, блядь. Mana qaranglar endi. Yaxshi, 5imiz o'xshadi, 5imiz o'xshadi, jigarlar. 5 o'xshab ketdi. Xo'p, 5 ni o'xshatib oldik. Endi 10 ni o'xshatib olsak bitta zo'r ish bo'lib ketardi atak. 5 ni o'xshatdik, jigarlar. Hop, qani endi beramikin yana? Berib yuborsa zo'r bo'lib ketardi lekin. Xo'p, yashillar. Yashil bor. Tepaga ikkita yashil bormi? Ikkita yashil. Zo'r mana. Yana bitta 5 ni o'xshatdik, bo'ldi, chiqaveramiz, jigarlar. 24 million so'm balansimiz. Просто bomba, jigarlar. Просто bomba o'xshab beryapti promokod. Личка mga ham tashlashyapti. Unaqa bunaqa zo'r beryapti, jigar, omad ishlagi. Xo'p, qani yana bu tomon. Xo'p, bu tomon ustiga, ustiga. Bu tomon. Voy, блядь. Olavermaymanmi? Jalab ko'tim qichiydi-da mani ham. Onangni magur ustiga, блядь. Bu tomon ustiga. Bu tomon o'ng, chap, o'ng, chap. 4 million. Yaxshi, блядь. Xo'p, chap. Paki oqizishni boshladi. Chap, ustiga. Chap, o'ng, voy, блядь. O'ng, o'ng, ustiga, voy, jalab. Xo'p, блядь. Onangni magur, давай. Ustiga, chap, o'ng, ustiga, voy, сука. Bitta berib yubor, yana bitta 4 million berib yubor, chiqib ketaman. Давай, yaxshi, блядь. Bular ustiga bosib chiqayotganda пиздец bo'lardi ekan, jigarlar. Chiqamiz, onasini emsin, chiqib ketaman. Xo'p, spin and win. Xo'p, 300 ming so'mdan qani bitta o'ngga risk qilib ko'ramiz. O'xshab bersa чётко bo'ladi lekin, xo'p. 10 bormi? 20, 20 tashlaydi. 10 ga tiksang 20 tashlaydi, 20 ga tiksang 10 tashlaydi. Ko't. Xo'p, Telegramga o'tib olsanglar, jigarlar, konkurs, cho'tal, po'tal, hammasi kupon, mupon, hammasi Telegram kanalida bo'ladi. Bu yerda просто kommentariyalarni bomba qilib yozib bersanglar, keyingi videoda aniqlab bir kishiga shu 200 ming so'm tashlab beramiz har bitta videoda kommentariy yozib qoldirganga. Bila 20larni qaranglar tashlab berishini, ko't. Shuning uchun, jigarlar, maksimal obuna bo'lib, jigarlar, поддержка qilasizlar degan umiddaman. 400 taga ham oz qolganmiz. 1000 ta videomiz o'chib qoldi, jigarlar, davom etamiz. Telegramda va shu Instagramda, блядь, Instagramda deyman. Instagramga obuna bo'lib qo'yaverasizlar, Sanjar Soqqa deb yozsanglar chiqadi, jigarlar. Bemalol o'tib obuna bo'laverasizlar. YouTube'da 1000 ta bo'lsak,. Strimlarni ham yoqib yuboramiz, jigarlar, gaz qilib, strimlarda cho'tal po'tal qilib, такой bo'ladi, jigarlar, strim to'xtab qolmaydi, обязательно bo'ladi. Onangni sizga bitta 10 berib, qo'tag'i нормальный oqizib yubording, гандон. Tasha bitta 10, блядь. Mana shu o'yinda man minusga kirib ketsam, пиздец bo'ladi, jigarlar, ishoninglar. Пиздец, блядь. To'rtinchi marta 20 tashlayapti, haromi. Bitta 10 tashlab bermayapti, ko't. Og'zingga sizga. Ber 10. Бля, 20 ga solsam 10 tushadi. Og'zingga qo'tag'im sani. Yana 20, блядь. Bitta 10 tashlab ber, ko't. Voy jallab. Tushdi 10. Qo'ttaq, сука, amiga tiqib bo'lguni pulni, блядь. Xo'p, Indian pokerga kirib ko'ramiz. Xo'p, jigarlar. Paka. Qancha? 300 000 so'm нормальный deb o'ylayman. Chunki strategiya yo'q bunga, strategiyam yo'q mani. Qachon nechi tashlaydi, 75 tashlab yuborishi ham mumkin orada. 50 tashlab yuborishi ham mumkin, 10 tashlaydi, 5 tashlaydi. Strategiya yo'q deb mana 5 tashlab berdi. 1, 1. Kimda strategiya bo'lsa, qaysi o'yinga yozib qoldirsanglar, o'sha o'yinni o'xshasa, o'sha o'xshagan pulni yarmini o'sha odamga tashlab beramiz. Bu ham bitta konkurs, paka, jigarlar. Xo'p, 500 qani ketdi, давай, блядь. 100 ta bosish ketadimi? Qancha bosishga ketadi, блядь. Onangni yemagur. Давай. Bitta choqqillab ber, onasini emsin, давай, блядь. 20 milliondan tushmasin pul, ko'tar uni, блядь. 10 qani, 10. Onangni sizga. 5. Bitta 30 millionga, iltimos. Risk qildim, riskimni ko'tiga tiqma, блядь. Bitta 10 tashlab ber. Ha, onangni ko'tiga sizga, блядь. Haromi. Ha, ko't, блядь. Amiga tiqdi pulni. Сука. Bo'pti, jigarlar, charchamanglar, короче, azartga kirdim man, onasini emsin. Ertaga yaxshi настрой da bo'ladi, jigarlar. Gaz.